Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot. E'tiboringizni Rossiya matbuotining hafta mobaynidagi o'zbekistonliklarga aloqador mavzulariga qaratamiz. Qirg'iziston prezidenti Sooronbek Jeenbekov Rossiyadagi mehnat muhojirlariga yaratilayotgan imkoniyatlar uchun Rossiya prezidenti Vladimir Putinga minnatdorchilik maktubini yo'lladi. Jeenbekovga ko'ra, keyingi yillarda Qirg'izistonda mehnat qilayotgan mehnat muhojirlarining yashash va ishlash sharoitlari ancha yaxshilangan. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning shaxsan qo'llab-quvvatlovi bois bizning fuqarolarimizga migratsiya qonunchiligida yengilliklar taqdim qilindi. Shu bilan birga qora ro'yxatdan chiqish imkoniyati yaratildi. Bundan tashqari Qirg'iz Respublikasi haydovchilik guvohnomasi bilan Rossiyada ishlash imkoniyati yaratildi, deyiladi minnatdorchilik maktubida. Sankt-Peterburgda 30 yoshli o'zbekistonlik o'z yurtdoshining 13 yoshli o'g'lini zo'rlagani xabar qilinmoqda. Rossiya Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati bergan ma'lumotga ko'ra, 4-avgust kuni 40 yoshli o'zbekistonlik ayol o'g'lini o'zining yurtdoshi tomonidan zo'rlangani haqida Frunze tuman politsiya mahkamasiga shikoyat arizasi bilan murojaat qilgan. Tergov qo'mitasiga ko'ra, hech qayerda ishlamaydigan 30 yoshli mehnat muhojiri kunduz soat 12-13lar atrofida tanishining o'g'lini o'zi yashaydigan hostelga olib borib, unga nisbatan jinsiy zo'ravonlik qilgan. Ular oldindan tanish bo'lganligi uchun bola xavf sezmagan, deyiladi tergov qo'mitasi ma'lumotida. O'smirga nisbatan jinsiy zo'ravonlikdan so'ng bolaning onasi xabar topib, huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlariga murojaat qilgan. Ayni paytda gumonlanuvchi qo'lga olingan va unga nisbatan voyaga yetmagan shaxsga nisbatan jinsiy zo'ravonlik ishi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan. Moskvada qalbaki hujjatlar bilan shug'ullanuvchi yashirin guruh a'zolari qo'lga olinganligi ham ma'lum qilinmoqda. Rossiya tergov qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, 3 kishidan iborat guruh 1 yil davomida 2000dan ortiq mehnat muhojirlariga qalbaki hujjatlarni tayyorlab bergan. Ularning yillik daromadi 5 million rubldan ortiq bo'lgan. Tezkor tekshiruv vaqtida yashirin tashkilotga tegishli bo'lgan soxta muhr va shtamplar, bank kartalari, migratsiya hujjatlarining namunalari va kompyuter texnikalari musodara etilgan. Shuningdek, rus matbuotida o'zbekistonliklar tomonidan sodir etilgan o'nlab jinoyatlar haqidagi xabarlarni kuzatish mumkin. Turkiy Moskvada erkin saylovlar uchun namoyishlar davom etmoqda. Bu norozilik aksiyalari ko'plab mustaqil nomzodlarga Moskva shahar dumasi saylovlarida qatnashish uchun ruxsat berilmaganligidan boshlangan edi. Ularda 10 minglab kishilar ishtirok etmoqda. Namoyishda qo'lga olinganlar shu kungacha 2,5 mingga yaqinlashgan. Ularning 60dan ortig'i ma'muriy hibsga yuborilgan. 160dan ortig'iga esa jarimalar qo'llanilgan. Norozilik namoyishlarida Rosgvardiya va politsiya tomonidan qo'lga olinganlar orasida 12 nafar chet el fuqarolari ham bo'lganligi xabar qilinmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, xorijliklar politsiya mahkamasiga olib kelingan va ular bilan profilaktik suhbat o'tkazilgan. Bu ma'lumotlar elchixonalarga yetkazilgan va ularning barchasi bayonnoma tuzilmasdan qo'yib yuborilgan. Rossiya ommaviy axborot vositalari qo'lga olinganlar orasida Tojikiston fuqarolari borligini yozishmoqda, ammo o'zbekistonliklarning ishtiroki haqida hozircha ma'lumotlar kelib tushmagan. Moskvadagi mehnat muhojirlari huquqlarini himoya qiluvchi faollarga ko'ra, ayni kunlarda politsiya tomonidan mehnat muhojirlarini qo'lga olish hollari keskin kamaygan. Huquqshunos Valentina Chupik namoyishlar politsiya e'tiborini muhojirlardan chalg'itib, boshqa shaxslarning huquqlarini buzilishiga qaratishini bildirdi. 2018-yildan 2019-yilga o'tar kechasi bir kecha kunduzni ichida 495ta murojaat kelib tushgan. Ularning barchasi mehnat muhojirlarining politsiya tomonidan noqonuniy qo'lga olinganligi to'g'risida. Hozir esa moskvaliklar namoyish qilayotgan bir paytda mehnat muhojirlaridan bir kecha kunduzda 8-10ta shikoyat arizalari kelib tushayotganini bildirdi mehnat muhojirlari uchun bepul yurist Valentina Chupik.